Assalomu alaykum do'stlar, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotib chiqqan joyimiz Urganch shahrimizda 4 qavatli кирпичный дом imizni 4 qavatida 4 xonali, aziz yurtdoshlar. Chiroyli narxda, arzon narxda chiqqan kvartiramizni sizlar bilan birga ko'rib tanishib ketamiz. Kvartiramiz Urganch shahrimizda. Bu yerda ko'na ko'pir bo'ladi. Aziz yurtdoshlar, to'g'rida Akbar Osh, so'ng Lala magazin bo'ladi, aziz yurtdoshlar. Bog'chasi, maktabidan muammosi yo'q, dokumenti 100% tayyor, aziz yurtdoshlar. Uyimizning oldida парковка si, беседка si, bolalar o'yingohidan muammosi yo'q. Dokumenti 100% tayyor, aziz yurtdoshlar. Shu kvartiramizni sizlar bilan birga ko'rib tanishib chiqamiz. Qanasa, ketdik. Aziz obunachilar, 4-qavatga keldik. Girish eshiklarimiz taxta, chiroyli eshiklardan qo'yib qo'yibdilar. Bismillahirrohmanirrohim deb, azizlar, обзор imizni boshlaymiz. Kirgandan berimiz прихожий zonamiz, o'ng tarafda раковина si, bu yerda прихожий dan qo'yib bersangiz zo'r, форточка qilan turibdi, girish eshigimiz bo'ladi. Bu taraf oshxona bo'lgan, oshxonani verandaga chiqarib qo'yibdilar. So'ng bu yoqda bir спальный, berimiz zalimiz, u tarafda ikki xonasi bo'lishi, ikki xonani перегородка sini olib tashlab, ulli zal etib qo'yibdilar berimizdan. Shu joylarimizdan bir yandan ko'rib tanishib ketamiz. Bu кирпичный дом imizni 4-qavatida 4 xonali ayrim jihozlar bilan sotib chiqqan kvartiramiz bo'ladi, azizlar. Shuni bir yandan sizlar bilan ko'rib o'tamiz. Ayrim jihozlar degan vaqtda mulkiyasi bilan kelib, ko'rib, gaplashib olaverasizlar. Bu yerda bog'chasi, maktab ham yaqin, aziz yurtdoshlar. Bu yerimiz 4 metr 4 metr размер da спальный miz bo'ladi. Oyoq terimda gilamlar to'shalib, xonamiz однотонный fonda turibdi. Oynamiz tenda chiroyli reyestrlarimiz qilingan, oynalarimiz taxta ramlaridan bo'ladi. Pardalarimiz bor, azizlar. Shavatni bo'yida, Lala do'konining yonida bo'ladi bu, azizlar. Ha, kvartiramiz ham аккуратный, chiroyli qilib qo'yibdilar. Berimiz санузел imiz bor. Санузел imiz ham katta, yurtdoshlar. Oyoq terlari kafel qilingan, и demir котёл ga ega vannamiz, и unitazimiz bor. Berimiz ham однотонный fonda. Narx ham chiroyli narxda. Dokumenti 100% aziz yurtdoshlar, endi dokumenti to'g'ri kelib ado o'tadigan kvartiramiz bor. Bu yerimiz, azizlar, zalimiz katta, 3,5 metr, 5,5 metr katta zalimiz. Gilamlar to'shalib turibdi, chiroyli pardalar, однотонный fonda lyustralarimiz bor. Bog'chasi, maktabi, marshrut transportidan umuman muammosi yo'q, azizlar. Ichida bu tarafimizda перегородка sini, bu tarafda yana bir перегородка sini olib tashlab, ikki xonani katta zal qilib qo'ydilar. Bu yerimizni zalimiz ham turganlaringizni 3,5 metr, 4 metr, bu tarafimiz ham 3,5 metr, 4 metr, o'rtada 1 metr, bir 9 metrdan ziyod bu yerimizniki. Gilamlar to'shalib turibdi, chiroyli pardalarimiz, сквозной joyimiz bu tarafdan, bu tarafdan oynani ochib qo'ysangizlar сквозной. Однотонный fonda qo'yib qo'ydilar, lyustralarimiz bor, gilamlar to'shalib turibdi aytib o'tganimizdek. Ikki oynamizni tendam uchun registrlarimiz, oynalarimiz taxta ramlaridan bo'ladi. Aziz yurtdoshlar, lokatsiyasini yana bir aytib o'tib ketamiz sizlarga. Urganch shahrida 4 qavatli кирпичный дом ini 4-qavatida 4 xonali ayrim jihozlar bilan sotib chiqqan kvartiramiz bo'ladi bu. Lokatsiyasi Lala magazinni yonida, Akbar Oshni to'g'risi bo'ladi. Ko'na ko'pir desalar hamma biladi. Bu yerimiz 2 metr 6 metr verandamiz. Aynalarimiz bu tarafda, bu zalimiz oynasi verandaga qarab turibdi. Кухонный mebellarimiz. Bu tarafda gaz plitamiz, fartlar qilinib turibdi. Gaz, suv, свет idan muammo yo'q. Podyezdimiz ustida bir kichkina кладовка ga место qoldirilib ketilgan. Bu yerdan место lar qoldirilgan. Azizlar, hech narsasidan muammosi yo'q. Ko'na ko'pirning yonida, Lala magazinning yonida 4 qavatli кирпичный дом imizning 4-qavatida 4 xonali kvartiramizni sizlar bilan ko'rib tanishib o'tdik. Narxini keladigan bo'lsak, narxi 450 million so'm, aziz yurtdoshlar. Ekranda nomerlarimizni qoldiramiz, bemalol telefon qilaverasiz, aziz yurtdoshlar. Hammaga sog'lik, salomatlik tilagan holda xayrlashib qolamiz. Sog' bo'ling.